Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Darsimiz ona tili. Qadrli o'quvchilar, biz siz bilan morfologiya bo'limini, aynan mustaqil so'z turkumlarini o'rganayotgan edik. Biz siz bilan fe'l so'z turkumi haqida bir qancha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bugun esa siz bilan o'rganadigan mavzuyimiz ot so'z turkumiga bag'ishlanadi. Marhamat, mavzumizni yozib oling. Ot otlarning tuzilishiga ko'ra turlari va sodda otlar haqida bugun suhbatlashamiz. Qadrli o'quvchilar, keling mavzuni o'rganishni darsligingizda berilgan topshiriq asosida boshlaymiz. Topshiriqqa diqqat qilsangiz, unda bizga bir qancha so'zlar berilgan. Biz ana shu so'zlarni so'roqlariga ko'ra jadvalga joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Demak, so'zlarimizga e'tibor bering. Salima so'zi bu so'zimiz kim so'rog'iga javob bo'ladi. Keyingi so'zimiz Toshkent so'zi. Demak, bu so'zimiz qayer so'rog'iga javob bo'ladi. Keyingi so'zimiz chumoli. Ushbu so'zimiz nima so'rog'iga javob bo'ladi va so'nggi so'zimiz daftar so'zi. Bu so'z ham nima so'rog'iga javob bo'ladi. Aziz o'quvchilar, keling jadvalni to'ldirib qo'yaylik. Xo'sh, kim so'rog'iga javob bo'luvchi yana qanday so'zlarni bilamiz? Ota, tikuvchi so'zlari kim so'rog'iga javob bo'luvchi so'zlar qatoriga kiradi. Nima so'rog'iga javob bo'luvchi so'zlarga esa biz kitob so'zini ham qo'shib qo'yishimiz mumkin aziz o'quvchilar. Va shu bilan birga qayer so'rog'iga javob bo'luvchi so'zlarga Buxoro yoki qishloq kabi so'zlarni ham kiritishimiz mumkin bo'ladi. Qadrli o'quvchilar, endi aynan ot so'z turkumi haqida ma'lumotga ega bo'lib olaylik. Ot deb nimaga aytiladi? Menimcha siz boshlang'ich sinflarda ham aynan ot so'z turkumi haqida bir qancha ma'lumotlarga ega bo'lgan bo'lsangiz kerak. Keling, yana biz o'sha egallagan bilimlarimizni ustini to'ldirib olamiz. Ot nom bildiruvchi so'z turkumi bo'lib, shaxs, narsa, joy ma'nolarini anglatadi va otlarimiz kim, kimlar, nima, nimalar, qayer kabi so'roqlarga javob bo'ladi. Masalan, ushbu rasmlarni biz so'zlar bilan ifodalaymiz. O'qituvchi kim so'rog'iga javob bo'ladi? Yo'lbars nima so'rog'iga javob bo'ladi? Va so'ngisi Xiva shahri, demak, qayer so'rog'iga javob bo'ladi. Berilgan barcha so'zlarimiz aziz o'quvchilar ot so'z turkumi sanaladi. Kim so'rog'i shaxsni bildiruvchi so'zlarga, nima so'rog'i esa narsa, faoliyat jarayonini bildiruvchi so'zlarga, qayer so'rog'i esa aziz o'quvchilar joy nomini bildiruvchi so'zlarga beriladi. Shunga ko'ra otlarimiz shaxs otlari, narsa otlari, faoliyat jarayon otlari va o'rin joy otlariga bo'linadi. Qadrli o'quvchilar, keling endi darsligimizdagi 263-chi mashqni birgalikda bajarib olamiz. Ot so'z turkumiga oid so'zlarni aniqlang, ularga so'roq berib ko'ring. Ma'nolarini izohlang. Demak, matnni o'qib olamiz, so'ngra esa biz berilgan topshiriqni bajaramiz. O'lmasning onasi uyda o'tiradi, do'p tikadi. Qizlari ham onasiga qarashadigan bo'lib qolgan. Biri igna tortadi, biri piltakach uradi. Bitgan do'ppini taxtakachga bostiradi. Yana biri ipak qaynatadi, quritadi. Xullas, namozgarda boshlangan do'ppi ertasiga tayyor bo'ladi. Keling aziz o'quvchilar, mazkur matndagi birinchi gapdagi so'zlarni tahlil qilib ko'ramiz. Demak, o'lmasning so'zi o'lmas kim so'rog'iga javob bo'ladi va bu so'z shaxsni bildiradi. Onasi, demak, ona so'zi ham kim so'rog'iga javob bo'ladi va bu so'z shaxsni bildiradi. Uyda, qayerda, qayer so'rog'iga javob bo'ladi va so'ngisi do'ppa so'zi nima so'rog'iga javob bo'ladi va narsa nomini bildiradi.
Aziz o'quvchilar, siz ham xuddi shunday tartibda matn tarkibidagi qolgan so'zlarga ham so'roq berib ko'ring va ulardan otlarni ajratib olishga harakat qiling. Endi keyingi topshiriqqa diqqat qiling. Aziz o'quvchilar, bizning darsligimizda bizga bir qancha so'zlar aralash holatda berilgan va biz mana shu aralash holatda berilgan so'zlarni 4 ta guruhga ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni tuzilishiga ko'ra. Sodda otlar, qo'shma otlar, juft otlar va takroriy otlar guruhlariga so'zlarni ajratib olamiz. Keling, so'zlarni birma-bir tahlil qilamiz. Demak, birinchi so'zimiz qo'ziqorin so'zi. Bu söz, aziz o'quvchilar, ikki asosdan tashkil topganligi uchun qo'shma söz hisoblanadi. Keyingisi achchiq tosh, qo'shma söz, uchburchak, qo'shma söz, dori darmon, juft söz, yosh qari, juft söz, daraxt, sodda söz hisoblanadi, ya'ni sodda ot narsaning nomini bildiradi. Yer sodda ot, osmon, sodda ot, nonpon. Az o'quvchilar, bu so'zimiz takroriy ot hisoblanadi. Choy poy, bu so'z ham takroriy ot. Belkurak, ko'rib turganingizdek ushbu so'z ikkita asosning qo'shilishidan hosil bo'lgan, shuning uchun bu qo'shma ot hisoblanadi. Belbog', bu so'z ham xuddi shunday qo'shma ot. Tustovuk, bu söz ham qo'shma ot hisoblanadi. Oy, quyosh, tesha kabi so'zlarimiz aziz o'quvchilar sodda otlar hisoblanadi. Ota-ona so'zi, aka-uka so'zi, qarindosh-urug' so'zi juft otlar hisoblanadi. Va keyingi so'zlarga e'tibor bering. Osh-posh, demak, bu so'zimiz takroriy ot hisoblanadi. Ko'z-poz so'zi esa albatta takroriy ot hisoblanadi. Mana aziz o'quvchilar, berilgan so'zlarni biz guruhlarga ajratib oldik. Ya'ni otlarning tuzilishiga ko'ra turlarini biz belgilab oldik. Keling, endi qoida bilan tanishib olaylik. Demak, faqat bir asosdan tarkib topgan otlar sodda otlar sanaladi. Bularga biz uy, yer, tosh, tuz, daraxt kabi bir qancha misollarni keltirib o'tishimiz mumkin. 2 va undan ortiq asosdan tarkib topgan otlarimiz esa qo'shma otlar sanaladi. Qo'shma otlarga biz qo'lqop, oltin gugurt, beshik tevratar kabi so'zlarni misol qilib aytishimiz mumkin. Shu bilan birga joy nomlarini bildiruvchi qo'shma otlar ham mavjud aziz o'quvchilar. Bir-biriga yaqin yoki qarama-qarshi ma'noli asoslardan tarkib topgan otlar esa juft otlar sanaladi. Masalan, o'g'il-qiz, idish-tovoq, ota-ona kabi so'zlarni biz juft otlarga misol qilib keltirishimiz mumkin. Ikkinchi qismi, birinchi qismining tovush o'zgarishi asosida takrorlanishidan tarkib topgan otlar esa aziz o'quvchilar takroriy otlar sanaladi. E'tibor bering, tuz-puz, tovoq-povoq, uy-puy so'zlari aynan takroriy otlarga misol bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, ikkinchi qismi birinchi qismidagi bitta tovushning o'zgarishi natijasida hosil bo'lgan so'z. Ya'ni bu joyda ikkinchi qismi mustaqil ravishda qo'llana olmaydigan so'z hosil bo'lgan. Tuz so'zini qo'llashimiz mumkin mustaqil ravishda, ammo puz so'zini biz qo'llay olmaymiz. Bular ikkalasi birgalikda takroriy so'zni hosil qiladi. Qadrli o'quvchilar, sodda otlar haqida gapiradigan bo'lsak, demak, bu otlarimiz bitta asosdan tarkib topar edi. Sodda otlarimiz, aziz o'quvchilar, ikki guruhga bo'linadi. Sodda tub otlar va sodda yasama otlar. Sodda tub otlar qanday bo'ladi? Tub otlar tarkibida so'z yasovchi qo'shimcha bo'lmaydi, ya'ni faqatgina asosning o'zidan
hosil bo'ladi. Sodda yasama otlar esa tarkibida asos va yasovchi qo'shimcha bo'lgan otlar hisoblanadi. Keling, biz ularga misollar keltirib o'tamiz. Demak, aziz o'quvchilar, sodda otlarning misollari bilan tanishing. Bog'lar, ish, tosh, toychoq, qalam, kitobcha. So'roq berib ko'ramiz. Ish nima? Tosh nima? Toychoq nima? Qalam nima? Kitobcha nima? Bog'lar qayerlar so'rog'iga javob bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, barcha so'zlarimiz ot so'z turkumi va ular sodda ot hisoblanadi. Siz savol berishingiz mumkin. Axir bu so'zlar tarkibida ham qo'shimchalar bor-ku. To'g'ri, aziz o'quvchilar, bu so'zlarning ayrimlarining tarkibida qo'shimchalar bor. Lekin bu qo'shimchalar yangi so'z hosil qilmayapti. Masalan, kitobcha so'ziga e'tibor beradigan bo'lsangiz, asos kitob, unga cha qo'shimchasi qo'shilgan. Ammo bu so'z yasovchi qo'shimcha emas. Bu qo'shimchamiz lug'aviy shakl yasovchi qo'shimcha ekanligini yaxshi bilasiz. Ya'ni so'zning shaklini o'zgartirgan xolos. Kitob nima? Kitobcha nima? Yoki bo'lmasa, toychoq so'zi ham xuddi shunday. Toy nima? Toychoq nima? Choq qo'shimchasi bu lug'aviy shakl yasovchi qo'shimcha hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, keling endi sodda yasama otlar bilan tanishib olaylik. Demak, bog'bon so'zi bog' asosiga bon qo'shimchasini qo'shish natijasida shaxs oti yasalgan. Ishchi ish asos, chi esa qo'shimcha. Bu joyda ham shaxs oti yasalgan. Toshloq tosh asosiga loq qo'shimchasini qo'shish natijasida joy nomi yasalgan. Oshpaz bu joyda ham osh asosiga pas qo'shimchasini qo'shish natijasida shaxs oti yasalgan. Keyingi so'zimiz qalamdon, tilshunos va kitobxon so'zlari. Demak, ushbu so'zlar tarkibida barchasida so'z yasovchi qo'shimchalar bor aziz o'quvchilar. Shuning uchun ham bu so'zlarimiz yasama otlar sanaladi. Ya'ni sodda yasama otlar deyiladi. Qadrli o'quvchilar, keling endi yana darsligimizdagi mashqlarni bajaramiz. 266-mashqqa e'tibor qaratishingizni so'rayman. Gaplarni o'qing. Sodda, qo'shma, juft otlarni aniqlab, guruhlarga bo'lib oling. Demak, gapga e'tibor beramiz. Boychechakning tovlanib turgan gulbarglari hammaning ko'nglidagi gina adovatga barham berdi. Ushbu gap tarkibidagi otlarni aniqlab olamiz. Boychechak, gulbarg, ko'ngil, gina adovat so'zlari ot so'z turkumiga oid. Keling, biz ularni tuzilishiga ko'ra turlarga ajratib jadvalga joylashtiramiz. Demak, boychechak qo'shma ot hisoblanadi. Gulbarg so'zi ham qo'shma ot hisoblanadi. Chunki har ikki so'zimiz ham ikkita asosning bir-biriga qo'shilishidan hosil bo'lgan. Keyingi so'zimiz esa ko'ngil so'zi. Ko'rib turganingizdek, bu so'zimiz sodda ot hisoblanadi va so'ngisi gina adovat so'zi. Bu so'zimiz juft ot hisoblanadi. Keyingi gapga e'tibor qarating. Demak, bu joyda bizga she'riy misralar berilgan. Bahoroy juda go'zal, hamma fasldan o'zar, gul chechakdan libosi, yoqimlidir havosi. Demak, ushbu misralar tarkibidagi otlarni aniqlab olamiz. Bahoroy, fasl, gul chechak, libos va havo so'zlari aynan ot so'z turkumiga doir bo'lgan so'zlar hisoblanadi. Endi esa ularni tuzilishiga ko'ra turlarga ajratib yozib olamiz. Demak, bahoroy sodda ot hisoblanadi. Gulchechak ko'rib turganingizdek juft ot sanaladi. Fasl, libos va havo kabi so'zlar ham aynan bir asosdan tashkil topganligi uchun sodda ot sanaladi.
Qadrli o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oling. Birinchi topshirig'imiz 265-mashq. Gaplarni ko'chiring, ulardagi otlarni aniqlang va ma'nolarini izohlang. Ya'ni berilgan otlar shaxs otimi, narsa otimi yoki joy nomini bildiruvchi otlar ekanligini aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Keyingi topshirig'imiz esa 269-mashq. Quyidagi otlarni sodda, qo'shma, juft otlarga ajratib, guruhlab yozing. Ya'ni ushbu mashqda bir qancha ot so'z turkumiga doir bo'lgan so'zlar berilgan, siz ana shu so'zlarni biz yuqoridagi mashqlarda bajarganimiz kabi guruhlarga ajratib olishingiz kerak bo'ladi. Qadrli o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana siz bilan qadimgi dunyo tarixi 6-sinf darslarining mavzularini yana davom ettiramiz. O'ylaymanki, siz darsimizga tayyorsiz va bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimizning nomi antik davrning boshlanishi deb nomlanadi. Va antik davr deganda avvalam bor nima ekanligini bilib olishimiz mumkin. Antik so'zi bu qadimgi degan ma'noni anglatadi va aynan ushbu atama Yunonistonning qadimgi davriga oid bo'lgan voqeliklarga oid bo'lganligi uchun aynan Yevropadagi dastlabki davlatlarni biz antik davr deb ataymiz. Ularning dastlabki tarixiy davrini. Va ushbu mavzumni quyidagi reja asosida ko'rib chiqsak. Birinchi, qadimgi Yunoniston hududi. Ikkinchi, sivilizatsiyaning vujudga kelishi. Uchinchi, Yunonlarning dengiz sayohatlari. Yodingizda bo'lsa, o'tilgan darslarimizda biz asosan eng qadimgi davlatlarning yuzaga kelishi, ya'ni qadimgi Misr, Mesopotamiya, Old Osiyo mamlakatlari, Iron hududida va Hindiston, Xitoy va o'tgan darsimizda yodingizda bo'lsa, O'zbekiston hududida mavjud bo'lgan qadimgi davlatlar haqida gaplashib o'tdik. Va aynan O'zbekiston hududidagi davlatlarda yuzaga kelgan madaniy hayot va ularning e'tiqod shakllari haqida ham gaplashib o'tgan edik. Endigi bugungi darsimizdan boshlab, ya'ni Yevropada mavjud bo'lgan, ya'ni dastlab Janubiy Yevropada yuzaga kelgan dastlabki davlatlarning, ya'ni ularning qadimgi xalqlarining madaniyati va siyosiy jarayonlarini, ularning ijtimoiy hayotini ko'rib chiqishdan boshlaymiz. Albatta, ushbu darsimizda biz ushbu qadimgi Yunoniston davlatini qadimda bo'lib o'tgan siyosiy jarayonlarini ko'rishdan oldin biz uning geografik o'rni qanday joylashganligini bilib olishimiz zarur bo'ladi. Albatta, xaritalardan foydalanishingiz va xaritalarni yaxshi tushuna olishingiz ushbu mavzularni yaxshi o'zlashtirishingizga yordam beradi. E'tibor bersangiz, O'rta Yer dengizida, ya'ni mana shu hududlar, ya'ni qadimgi Yunoniston deb nomlanishiga sabab bo'lgan ekan. Ya'ni ushbu hududlar, qadimgi Yunoniston hududi bu qadimda Peloponnes yarim oroli va Attika va undan tashqari janubida joylashgan Krit orolidan va bir necha, ya'ni orollardan iborat bo'lgan hududda joylashgan ekan. Va aynan ularning geografik o'rni boshqa davlatlarga nisbatan keskin farq qilganligi uchun madaniyat ham, ilm-fan ham, hattoki ularning ijtimoiy hayoti ham boshqa davlatlarga nisbatan qiziqarliroq va o'zgacharoq ekanligini darslarimiz davomida ko'rib bilib olishingiz mumkin bo'ladi. O'rta Yer dengizi umumiy nom bilan O'rta Yer dengizi bilan deb nomlanishi bilan birgalikda Yunonistonning demak sharqiy hududlarida bu Egey dengizi bilan o'ralgan edi va g'arbiy qismi esa Ioniya dengizi bilan o'ralgan edi. Lekin ushbu qadimgi Yunonistonning orollaridan janubiy hududida joylashgan Krit orolida dastlab davlatlar yuzaga keldi. Va Peloponnesning, ya'ni Miken hududida, mana tasvirda e'tibor bersangiz, Miken shahar davlatchasida dastlab miloddan avvalgi 2-ming yilliklarda
sivilizatsiya yuzaga kelgan ekan. Ya'ni yunonlar qadim zamonlarda dehqonchilik va chorvachilik bilan shug'ullanishgan edi va ularning asosiy shaharlari yuzaga kelishida ularning madaniyati qanchalik yuqori bo'lganligini ham aynan ular joylashgan shaharlarda qurgan imoratlari orqali, ular olib borgan savdo aloqalari va ular mashhur bo'lgan mashg'ulotlarning qay darajada yuksak mahorat bilan amalga oshirganliklarini biz bilishimiz orqali, demak, yunonlarning qanday madaniyat, kuchli madaniyatga ega bo'lganligini anglashimiz mumkin bo'ladi. Mana tasvirda e'tibor bersangiz, miloddan avvalgi 2000-yilliklarda janubiy Yunoniston va Krit orolida ilk shahar davlatlar yuzaga kelgan ekan. Lekin ushbu shahar davlatlar uzoq yashamadi. Lekin mana shu davrlarda Krit orolidagi sivilizatsiya afsonaviy podshoh Minos nomi bilan Minoy sivilizatsiyasi deb atalgan bir o'ziga xos bo'lgan eng qadimgi davr, ya'ni eng qadimgi Yunoniston hududidagi Minoy sivilizatsiyasini yoki ikkinchi nom bilan atasak Miken Krit sivilizatsiyasini yuzaga kelishiga sabab bo'lgan ekan. Bu albatta eng qadimgi Yunoniston edi. Tasvirlarga e'tibor bersangiz, aynan ushbu sivilizatsiyadan qolgan, demak, moddiy yodgorliklarni, hattoki devorlarda tasviri bizgacha yetib kelgan tasvirlardan ko'rishimiz mumkin. Ularning qanday kiyinganligi, qanday madaniyatga egaligi, har bir rasm o'sha moddiy yodgorliklar o'sha davrdagi insonlarning turmush hayotini aks ettiradi. Va nimalarnidir bizga aytayotgandek ko'rinadi. Mana tasvirlardan e'tibor bersangiz, buqaning va xuddiki bir hozirgi zamonaviy sirklarni eslatuvchi bir xatti-harakatlarni tasvirlanganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, Krit va Miken yoki Minoy sivilizatsiyasi qanchalik mahoratli bir o'ziga xosligi bilan ajralib turishini ana shu tasvirlar orqali ham bilib olishimiz mumkin ekan. Keyingi yillarda esa ana shu Miken va Krit sivilizatsiyasiga barham bergan, ya'ni shimoldan bostirib kirgan ko'chmanchi yangi bir qabilalar ta'sirida ana shu sivilizatsiya barham topadi. Ya'ni Miken sivilizatsiyasini yo'qib ketishiga, axiylar, ya'ni Minoy sivilizatsiyasini barbod bo'lishiga va nihoyasiga yetishiga sababchi bo'lgan bo'lsa, ularning yurishlari keyingi davrlarda esa dorilarning janubiy Yunonistonga bostirib kirishi bu Miken davlatining va unga xos bo'lgan madaniyatining izsiz yo'qolib ketishiga sabab bo'ldi. Izsiz desak ham ma'lum bir ma'noda mubolag'a bo'lishi mumkin. Albatta, va ushbu hududdagi madaniyat dorilarning, ya'ni bostirib kirgan ko'chmanchi qabilalarning madaniyatini shakllanishiga ham qisman bo'lsa-da ta'sir etganligini keyingi mavzulardan bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana dorilarning ana shu Miken hududiga bostirib kirishi va olib borgan janglarini tasvirini ko'rishimiz mumkin ushbu tasvirlar orqali. Keyingi navbatda qadimgi Yunoniston aholisining asosiy mashg'ulotlariga biz kemasozlikni ham kiritishimiz mumkin ekan. Chunki tasvirlardan e'tibor bersangiz, geografik o'rni qadimgi Yunonistonning, ya'ni dengizlardan iborat edi va hech qaysi bir boshqa qadimgi mamlakatlarda uchramaydigan bir geografik muhitda yashagan ekan va aynan ularning hududlarida kemasozlikning rivojlanishiga ham ularning geografik o'rinlari ta'sir etgan ekan. Albatta, u darajada hozirgidek zamonaviy kemasozlik rivojlangan bo'lmasligi mumkin. Hattoki qadimgi yunonlar ana shu yerdan uzoqlashishga qo'rqishar edi va ularning kemalari asosan o'sha kichik kemalardan iborat bo'lgan. Yunonlar shunday holatda ham olis sayohatlarga chiqishga harakat qilishgan va hattoki Misrga hamda O'rta Yer va Qora dengiz sohillaridagi shaharlarga suzib borishga muvaffaq bo'lgan. Oldingi mavzulardan sizga ma'lumki, ya'ni Orta Osiyo mamlakatlaridan Finikiyaliklar ham ana shu geografik o'rni aynan O'rta Yer dengizining sharqiy hududida joylashganligi uchun hattoki ular albatta yunonlardan ancha oldinda edi kemasozlik va olis
hududlarga sayohat uyushtirish bo'yicha va finikiyaliklardan albatta yunonlar ham qolishmaslikka harakat qilishgan va o'zlarini ana shunday kimasozlik mashg'uloti bilan shug'ullanishi natijasida o'ziga xos bir madaniyatni yaratishgan. Endi va natijada albatta bu davrda qadimgi Yunonistonda ilm-fan u darajada rivojlanmagan edi. Qadimgi Yunoniston aholisi ham o'sha hududdagi olis hududlarga borgan olimlar yoki sayohatchilarning fikriga ko'ra olamni o'zlaricha tasavvur etishgan. Ya'ni ular odamlar, insonlar yashaydigan yerning quruqligi bu oikumena deb ularning fikricha oikumena mavjud bo'lgan. Ya'ni oikumena, ya'ni yunonlar fikricha insonlar yashaydigan quruqlikdagi yer hisoblanadi. Va tasvirlardan e'tibor bersangiz, bu mana oikumenani mana shunday tasvirlashgan. Hali yerni shar holatida ekanligini ular tasavvur qilisha olishmas edi. Nima uchun? Chunki ilm-fan taraqqiy etmaganligi uchun albatta ular shunday tasavvurga ega bo'lishgan. Va e'tibor bersangiz, ularning xaritasida, ya'ni oikumenada o'rta yer dengizi, ya'ni Apennin yarim oroli, Bolqon yarim oroli va kichik Osiyo hududlari va mana Nil daryosi, Qizil dengiz, ana shunday bir sodda bir ko'rinishga ega bo'lgan xaritani ular ko'z oldilariga keltirishgan. Hattoki sizga ma'lum oldingi, ya'ni 5-sinfdagi ma'lumotlardan yodingizda bo'lsa, qadimgi xaritalardan, ya'ni birinchi marta xaritani ixtiro qilgan olimlardan Eratosfen xaritasi ham ana shu oikumenaga o'xshash bir manzarani aks ettirishini ko'rishimiz mumkin. Mana Eratosfen xaritasiga e'tibor bering. Mana Arabiston yarim oroli, Qizil dengiz, O'rta yer dengizi va Yevropa va Osiyo qismi. Hattoki mana tasvirda e'tibor bersangiz, Kaspiy dengizi bor, Orol dengizi mavjud emas va Massagetlar hududi, Skiflar hududi, Baqtra davlati va lekin ularning shimoldagi hududlarni ular mana tasavvur qilishganki, faqatgina bir okeandan iborat hudud deb bilishganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Shu bilan aziz o'quvchilar, bugungi mavzumizning mazmun mohiyati shundan iborat edi. O'ylaymanki, mavzuni yaxshilab o'rganib oldingiz va darsimiz yakunida sizga mustaqil bajarishingiz uchun topshiriqlar beraman. O'ylaymanki, ushbu topshiriqlarni o'z vaqtida bajarasiz va a'lo baholar olishga harakat qilasiz. Ya'ni birinchi topshirig'imiz antik davrning boshlanishi mavzusini o'qiysiz. Va ushbu mavzuni o'qiganingizdan so'ng darslikning 86-sahifasida berilgan savollarga javob yozishga harakat qilasiz. Va ushbu savollarga javob yozishingiz uchun albatta mavzuni yaxshi o'zlashtirgan bo'lishingiz zarur bo'ladi. O'ylaymanki, ushbu darsimizda uchragan sizga yangilik bo'lgan tarixiy atamalar va tarixiy xalqlarni yodlab qolasiz va bundan tashqari ana shu qadimgi Yunonistonda sodir bo'lgan demak voqealarning sanalarini ham yodlab qolishga harakat qilasiz. Shu bilan aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, bilimga chanqoq, izlanuvchan aziz o'quvchilar. Sizlar bilan yana birgalikda 6-sinf biologiya darslarini davom ettiramiz. O'tilgan mavzular yuzasidan berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida va a'lo darajada bajarib boryapsizmi? Barakalla. Unda kitob, daftar va boshqa o'quv qurollaringizni olib, ekran qarshisiga yaqinroq, qulayroq joylashib o'tiring. Va albatta, bugungi mavzu yuzasidan beriladigan ma'lumotlarni, vazifa va topshiriqlarni daftaringizga yozib olishni unutmang. Keling, endi birgalikda quyidagi topshiriqlarni bajaramiz. O'simliklar nafas oladimi? Yodingizga tushdimi? Biz siz bilan o'tgan darsimizda o'simliklarning nafas olishi, oziqlanishini o'tgan edik. Demak, ularning maxsus nafas olish organlari bo'lmaydi. Ya'ni ular mana rasmda ko'rib turganingizdek, bark og'izchalari orqali
poyadaki yasmiqchilar orqali ildiz tukchilardagi og'izchalar orqali nafas olishadi. Endi bugungi mavzumuzni daftaringizga yozib oling. O'simliklarning suv bug'latishi. Kuz faslida o'simliklar hayotda ro'y beradigan o'zgarishlar mavzusi. Aziz o'quvchilar, darsimizda beriladigan ma'lumotlarga diqqat bilan e'tibor bering. Shunda dars oxiridagi, ya'ni mavzuni mustahkamlash uchun beriladigan topshiriqlarni oson bajarishingiz uchun yordam beradi. Mana ko'rib turganingizdek, o'simliklarni turli xillari keltirilgan. Ya'ni o'simliklar dunyosi o'zining rang-barangligi, xilma-xilligi, har bir o'simlikning o'ziga xos ajoyib xususiyati bilan bir-biridan farq qiladi. Mana ko'rib turganingizdek, ulkan daraxtlar ham, ya'ni mana shunday daraxtlarni o'sib rivojlanish uchun albatta ularga ozuqa miqdori, ulardagi boradigan fiziologik jarayonlar normada bo'lishi kerak. Ular har biri tirik organizmga xos belgi xususiyatlarini namoyon etadi. Ya'ni ular nafas oladi, oziqlanadi. Oziqlanish jarayonida mana ko'rib turganimizdek, tuproqdagi suv va unda erigan mineral moddalar ularni ildiz tukchalar orqali yer ustki qismiga, ya'ni poyasiga, barglariga, novdasi tomon harakatlanadi. Oldingi darslarimizda o'simliklarda, ya'ni barglarning tuzilishi mavzusini o'tganmiz. Yodingizga tushdimi? Barglari, mana barg plastinkasi ustki va ostki tomondan barg po'stlog'i bilan qoplangan edi. Barg po'stlog'ida esa ko'rib turibsiz, barg og'izchalari joylashgan edi. Barg og'izchalari nafaqat bargning ustki qismida, balki ostki qismlarida ham mavjud edi. Demak, barg og'izchalari qanday ahamiyatga ega deb o'ylaysiz? Albatta, ularning nafas olish jarayonida yoki suv bug'latish jarayoni uchun barg og'izchalari muhimdir. Demak, suv bug'latishi o'simliklar hayotda ro'y beradigan muhim jarayonlardan biri hisoblanadi. Mana shu suv bug'lanishi tufayli ularda o'simliklardan yani ozuqa moddalarining harakatlanishi yaxshilanadi, ya'ni harakatlanishi tezlashadi. Ular poyada qanchalik moddalar almashinuvi yaxshi, ya'ni harakatlanishi yaxshi bo'lsa, bu o'z navbatda ularning o'sib rivojlanish uchun ham muhim ahamiyatga egadir. O'simliklarning, ya'ni barglarning suv bug'lanishi qanday ahamiyatga ega? Ular suv bug'lanishi tufayli ildiz suvni va mineral tuzlarini so'rilishi yaxshilanadi, ya'ni tezlashadi. Yana bir asosiy xususiyatlardan biri suv bug'latish o'simlik organlarini qizib ketishdan saqlaydi. Aziz o'quvchilar, o'simliklarda, ya'ni o'simliklarning barglarida bo'ladigan suv bug'lanish jarayonini bir qator tajribalar orqali ko'rishimiz mumkin. Keling, siz bilan birgalikda mana shu jarayonni amalga oshiramiz. Aziz o'quvchilar, demak, suv bug'lanish jarayonini bilishimiz uchun mana o'simlikni bargli novdasini olamiz. Ularni mana atta bilan o'raymiz, ya'ni havo o'tkazilmasligi uchun va bir solamiz. Demak, ko'rinib turibdiki, og'zi yaxshilab berkildi. Mana shu jarayonni qo'yishimiz mumkin. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin o'simliklar bargida suv bug'lanish natijasida bizni idishimizni chetlariga bug' ko'rinishda suv tomchilari hosil bo'lish jarayonini ko'rishimiz mumkin. Aziz o'quvchilar, mana shu tajriba orqali, demak, o'simliklarning suv bug'lanishini ko'rishimiz mumkin. Yana bir oson uyda qulay muhitda o'zingiz bajarishingiz uchun oddiy mana ko'rib turganingizdek selofan paketi olishingiz mumkin. Mana shu selofan paketga o'simlikni bargli novdasini mana qo'yishingiz. Va uni og'zini mahkam berkitishingiz kerak. Demak, mana shu jarayon orqali ham siz
barglarni suv bo'lat jarayonini kuzatishingiz mumkin. Bu asosan qanday ahamiyatga ega? Mana shu tajribani o'tkazish natijasida, ya'ni ularni suv bug'lanish jarayonini va ularni o'simliklar hayotidagi ahamiyatini o'rganish mumkin. Suv bug'lanishni o'rganish jarayonlaridan yana biri mana. Masalan, turli xildagi mana shoxchalar. Bir-biridan farqini ko'rib turibsiz, to'g'rimi? Demak, barglari ko'proq. Mana birinchi probirkaga solamiz. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, probirkalardagi suv miqdori bir xil, teng miqdorda. Keyingisida barglari nisbatan kamrog'i va bargsiz novdasini solamiz. Ma'lum bir vaqt davomida, demak, biz bularni qo'yamiz va o'simliklardagi mana shu suv miqdorini belgilab olamiz. Belgilashimiz qanday ahamiyatga egaligini bilasiz, to'g'rimi? Ya'ni mana shu belgiga qarab ularning qancha suv bug'latganini ajratib olishimiz mumkin. Mana quyidagi hozirgi tajribani ko'rdik. Demak, barglari nisbatan ko'proq novda. Nisbatan barglari kamroq bargli novdasi va bargsiz novdasi. Demak, masalan, bir sutka jarayonidan keyingi holatda ahamiyat berib qarang. Qaysi probirkada o'zgarish ko'proq? Ya'ni qaysi probirkada ko'p suv bug'latdi va nima uchun? Demak, bundan ko'rinib turibdiki, bargli novdasi, ya'ni barglari ko'p bo'lgan novda ko'proq suv bug'latgan. Mana keyingisi o'rtacha va bargsiz, ya'ni novdasida barg bo'lmagan deyarli o'zgarish bo'lmadi. Bundan ko'rinib turibdiki, barglari qancha ko'p bo'lsa, ular shuncha ko'p suv bug'latish xususiyatiga ega ekan. Yana bir tajribalarimizdan biri. Demak, biz asosan mana idishga bargli novdani solamiz va o'lchab ma'lum bir miqdordagi suvni solamiz, belgi qo'yamiz va tarozining ikkinchi pallasiga toshini qo'yamiz. Ya'ni ularni og'irligini teng miqdorda tenglashtiramiz. Ma'lum bir vaqtdan keyin mana shu jarayondagi qancha suv bug'latganini aniqlashimiz mumkin. Bunda ahamiyat bergan bo'lsangiz, suv bug'lanish natijasida, ya'ni ular yengillashib suv kamaygani hisobiga tarozi toshi pallasi og'irroq bo'ldi. Demak, mana shu tajriba natijasida bir sutkada bitta o'simlikda masalan qancha suv bug'lanish jarayonini o'rganishimiz mumkin. Aziz o'quvchilar, mana shu yuqoridagi o'simliklarni, ya'ni suv bug'latish jarayoni ularni yashash muhitiga ham bog'liq ekan. Ya'ni yashash muhitiga qarab turli xil o'simliklarda turli o'zgarishlar ro'y beradi. Ahamiyat berib qaraydigan bo'lsak, mana cho'l o'simliklarining ko'plarini barglari juda maydalashib ketgan. Ya'ni quruq va issiq muhitda o'sadigan o'simliklar ular suvni nisbatan kam bug'latishga moslashgan. Ya'ni masalan, ayrim turlari barglarni masalan juda maydalashib ketgani bilan yoki shaklini o'zgartirib, ayrimlari masalan kaktuslarda tikanga aylanganini ham ko'rishimiz mumkin. Mana masalan o'simliklardagi o'zgarish. Kaktusda suv kam bug'latishining asosiy sababi barglari tikanga aylangan. Saksovulda esa barglari juda maydalashgan. Shuvoq, qorabayalich kabi o'simliklarda aynan suvni kam bug'latish maqsadida ular barglarni to'kib yuboradi. O'simliklar xilma-xilligi bilan ajralib turibdi. Ularni hatto suv bug'latish miqdori ham turli o'simliklarda turlicha bo'ladi. Masalan, bir top g'o'za yoz davomida o'z vaznigidan 500-600 hissa ko'p suvni bug'latish xususiyatiga ega. Bir top maska jo'xori esa bir yoz davomida esa 200 litrga yaqin suv bug'latadi. Quruqlikdagi o'simliklar turli sharoitlarda o'sadi. Ular muhitning turli omillariga moslashgandir. Muhitning ma'lum bir omiliga moslashgan o'simliklar ekologik guruhlar deyiladi.
O'simliklar mana shu ekologik guruhlarga ko'ra bir necha turlarga bo'lib o'rganiladi. Masalan, suvda yashovchi o'simliklar. Demak, Elodiya suv nilufarni kiritishimiz mumkin. Bular tanasini hammasini yoki yarmigacha suvga yashaydi. Yoki namsevar o'simliklarga biz qo'g'a, qamish, ruvak kabi o'simliklarni kiritamiz. Ular asosan o'sha yarmigacha suvda ko'milib o'sadi. Namlik yetarli muhitda o'sadigan o'simliklarga biz karam, sebarga, bug'doy, makka juxori, olma kabi o'simliklarni kiritamiz. Suv tanqisligiga chidamli o'simliklarga esa saksovul, shuvoq, baliqko'z, agava kabi o'simliklarni misol qilib kiritishimiz mumkin. Aziz o'quvchilar, mana shu so'zlarni lug'at daftaringizga yozib olishga harakat qiling. O'simliklarda kuz faslida ro'y beradigan jarayonlardan biri bu xazon rezgirlikdir. O'simliklar, ya'ni xazon rezgirlik paytida ayrim o'simliklar sovuq tushmasdan oldin. Ayrim o'simliklarda esa, masalan, ularning barglari kuz kelishi bilan. Ayrim o'simliklarda esa birinchi sovuqdan keyin barglari to'kila boshlaydi. Lekin ayrim o'simliklar, masalan, jida, zarang, bodom, terak, akatsiya kabi o'simliklarning barglari ancha barvaqt to'kiladi. Aziz o'quvchilar, biz kuz faslini oltin kuzga qiyoslaymiz, to'g'rimi? Bu bejiz emas albatta. Chunki oltin kuz faslida barcha mevalar g'arq pishadi. Mo'l ko'l hosilchilik, demak, bu o'z navbatida oltin kuzning asosiy xususiyatlaridan biridir. Oltin kuz faslining yana bir asosiy xususiyatlaridan biri shundaki, mana ko'rib turganingizdek, daraxt va buttalarning bargi, ya'ni yashildan sarg'ayib qizg'ish sariq rangga aylanadi. Tabiatga ajoyib manzara baxsh etadi. Xo'sh, savol. Barglar nima uchun sarg'ayadi? Bizga ma'lumki, quyosh nuri ta'sirida, ya'ni quyoshdan yerga keladigan yorug'lik o'simliklar uchun muhim ahamiyatga ega edi. Ya'ni quyosh nuri ta'sirida o'simliklar anorganik moddalardan organik moddalarni hosil qilib, fotosintez jarayonini amalga oshirar edi. Demak, buning uchun ularning tarkibidagi, ya'ni bargdagi xloroplastlar va uning tarkibidagi xlorofil pigmentlari muhim ahamiyatga ega edi. Kuz fasli kelishi bilan yerga tushadigan yorug'likning miqdori kamayadi. Bu o'z navbatida yorug'lik kamayishi natijasida barglar tarkibidagi, ya'ni xloroplastlar, ularning pigmentlari yemirila boshlaydi va ularning rangi ham mana ahamiyat deb qaydigan bo'lsangiz, yashildan sarg'ayib qizarish rangiga o'tadi. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, mana shu jarayonning birinchi sabablaridan biri bu yorug'lik yetishmasligi natijasidadir. Aziz o'quvchilar, bizga ma'lumki, o'simliklar tuproqdan suv va unda erigan mineral moddalarni olib oziqlanadi, to'g'rimi? Kuz kelishi bilan, ya'ni o'simliklarda oladigan oziqa miqdori o'zgaradi. Ya'ni ular suvni sovuqligi sababli o'ziga o'zlashtira olmaydi. Mana shu natijasida poyada oziqa moddalar harakati sustlashadi. Ulardagi boradigan jarayonlar sekinlashadi, pasayadi. Bu o'z navbatida barg bandida pukak hosil bo'ladi va barg uzilib tushadi. Bundan ko'rinib turibdiki, ularni mana shu jarayoni kuzga tayyorgarlik jarayonidir, ya'ni xazon rezgirlik jarayonidir. Lekin ayrim o'simliklar esa doimo, masalan, archa, sarf, qarag'ay kabi o'simliklar ular o'zlarini yashil rangini o'zgartirishmaydi. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzumiz yuzasidan mana o'zingiz bir fikr mulohaza yuritib ko'ringchi va albatta siz o'zingiz uyda qulay sharoitda o'simliklarni suv bug'latish jarayonini bajarib ko'rishga harakat qiling. Bugungi mavzumiz sizga tushunarli bo'ldimi? Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, bugungi mavzu yuzasidan keling birgalikda qiziqarli topshiriqni bajaramiz. Demak, quyida o'simliklar keltirilgan, mana shu o'simliklarni, ya'ni ekologik guruhlarga ko'ra guruhga ajratamiz. Karam, suv nilufari, shuvoq, makka juxori, ruvak, sarsazan, elodiya, bug'doy, qamish,
agava, olma, kaktus. Daftaringizga belgilab oldingizmi? Daftaringizga yozib olgan bo'lsangiz, qaysi birini namsevar o'simliklarga kiritdingiz? Qaysi birini namlik yetarli muhit yashovchi o'simliklarga va qaysi bir o'simliklarni suv tanqisligiga chidamli o'simliklar guruhiga kiritdingiz? Keling endi javoblaringizni tekshirib ko'ramiz. Namsevar o'simliklarga qamish, ruvak va qo'g'ak kabi o'simliklarni kiritishimiz mumkin. Namlik yetarli muhitda yashaydigan o'simliklar karam, bug'doy, olma kabi o'simliklarni kiritamiz. Va albatta suv tanqisligiga chidamli o'simliklar. Agava, shuvoq, kaktus va sarsazan kabi o'simliklar. Biz yuqorida aytganimizdek, demak ular suv tanqisligiga bir qator o'zida moslanishlarni keltirib chiqargan. Ya'ni ularning barglari, ayrimlari tikanlarga aylangan, ayrimlari esa to'kilib ketgan. Agar zukkolik bilan e'tibor bergan bo'lsangiz, ikkita o'simliklarning nomi chiqmadi, to'g'rimi? Demak, suv nilufari va ilodiya o'simligi. Demak, ular suv muhitida yashaydigan o'simliklar hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzu yuzasidan quyidagi topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Darslikning 68-70 sahifasidagi o'simliklarning suv bug'latishi, kuz faslida o'simliklar hayotida ro'y beradigan o'zgarishlar mavzusini diqqat bilan o'qing va albatta mavzu oxiridagi savollarga javob topishga harakat qiling. Mavzuga oid rasmlarni chizishga harakat qiling. Va siz bo'sh vaqtlaringizdan unumli foydalanib, ta'lim saytlari va qo'shimcha adabiyotlardan mavzuga oid qiziqarli ma'lumotlar topishingiz mumkin va albatta topgan ma'lumotlaringizni daftaringizga yozib oling. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Hallo liebe Freunde, ich bin sehr froh, Sie wieder zu sehen. Ich heiße Karima Ochilul und wir beginnen unsere Deutschstunde. Das Thema der Stunde heißt Kaufen und Verkaufen. Also, und Sie haben natürlich eine Frage, was machen wir heute in der Stunde? Zuerst kontrollieren wir die Hausaufgaben, dann wiederholen wir Lexik, lernen wir neue Wörter, lesen wir den Text, machen wir Übungen und zum Schluss bekommen Sie neue Aufgaben für selbstständige Arbeit. Sind Sie fertig? Also, wir beginnen. Wir beginnen unsere Stunde mit der Kontrolle der Hausaufgabe. Hausaufgabe war auf der Seite 113, Übung 5. Hier sollten Sie raten, was sollen wir im Supermarkt kaufen. Also, das ist Kreuzwort. Also, erstes Wort ist Milch. Zweites Wort ist Fisch. Drittes Wort ist Schinken. Viertes Wort ist Butter. Fünftes Wort ist Quark. Sechstes Wort ist Karotte. Siebtes Wort ist Kohl. Achtes Wort ist Wurst. Neuntes Wort ist Paprika. Zehntes Wort ist Käse. Elftes Wort ist Saft. Zwölftes Wort ist Mehl. Und 13. Wort ist Birne. Und wir bekommen das Wort Mineralwasser. Mineralwasser sollen wir im Supermarkt kaufen. Wenn Sie falsch geschrieben haben, korrigieren bitte Ihre Fehler. Und kurze Information über den Euro. Bilamiz Evropada pul birligi Euro hisoblanadi. Hozir Euro haqida qisqacha ma'lumotni berib o'taman. Seit dem 1. Januar 2002 gilt in 12 europäischen Ländern mit der Jahreswende der Euro. Finnland, Irland, Deutschland, Niederlande, Belgien, Luxemburg, Frankreich, Spanien, Portugal, Italien, Österreich und Griechenland. Seit Anfang 2002 kann man nur noch mit dem Euro einkaufen. Auf den Euro-Geldscheinen sind Motive aus der Architektur wie Burgen und Brücken zu sehen. Die Münzen haben alle die gleiche Vorderseite. Auf der Rückseite sind nationale Symbole der Länder. Die deutschen Münzen schmücken Bundesadler, Brandenburger Tor und Eichenlaub.
Demek 1 yanvar 2002 yıldan başlayıp 12 Avrupa mamlakatlarida euro kabul qilingan. Bu Finlandiya, Irlandiya, Germaniya, Niderland, Belgiya, Lüksemburg, Fransiya, İspanya, Portugaliya, İtalya, Avstriya va Gretsiyada. 2002 yil boshidan faqat yevro bilan xarid qilish mumkin. Yevro banknotida ark va ko'priklar kabi me'moriy naqshlarni ko'rish mumkin. Tangalarning hammasi bir xil yuzga ega. Orqa tomonda mamlakatlarning milliy ramzlari bor. Nemis tangalarida Federativ Burgutni, Brandenburg darvozasini va Eman barglarini ko'rish mumkin. Wiederholen wir unsere Kardinalzahlen. Bilamiz, sonlar tartib va sanoq sonlarga ajratiladi. Keling, bir qator yana sanoq sonlarini qaytarib olamiz. Grundzahl 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ausnahmen. Bulardan demak mustasno 11, 12, 11 va 12. 13 13, 14 14, 15 15. Bu sonlar tarjima qilinganda 3 10 deb tarjima qilinadi. Bizda 13 bo'lsa o'zbek tilida, nemis tilida teskarichasiga aytiladi. 3 10. Demak, 16 sonida esa 6 s harfi tushirilib qoldiriladi. 17 sonida esa n sufiksi qoldiriladi. 18, 19, 20. 21 ushbu son 1 va 20 deb tarjima qilinadi. 22 2 va 20, 23 3 va 20. Biz 23 desek, demak nemis tilida teskarichasiga aytiladi. 10 nillar sich sufiksi orqali yasaladi, faqat 30 sonida esa dry sich sufiksi qo'shiladi. Va sonlar hammasi bir bo'lib yoziladi. Demak, 30 30, 40 50, 60 70. Bular ham demak, 60 da s harfi qoldiriladi, 70 da n sufiksi qoldiriladi. 80, 90 weiter 100. Yuzlik sonlar ham qo'shilib yoziladi. Masalan, 101 100 1, 201 200 1, 125 125 375 375 1000 1000 3000 3000 1001 1001 3011 3000 1125 1125 3375 3375 5678123 5678123 Hamma sonlar bir-biriga qo'shib yoziladi. Machen Sie bitte eure Vokabel Hefte auf und schreiben bitte neue Wörter ein. Uha daftarlarimizni ochib olamiz va bugungi yangi so'zlarni ko'chirib olamiz. Also, die Tafel, plitka, bo'lak, das Glas, shisha, stakan, der Becher, plastik, qog'ozstakan, die Packung, o'ram, qutcha, die Dose, metal idish, der Liter, litr, die Flasche, shisha idish, das Pfund, oder 500 gram, Pfund yoki yarim kilo, das Stück, dona, bo'lak, parcha, das Kilo, kilogram, was kostet, necha pul turadi. Haben Sie neue Wörter geschrieben? Sehr gut, wir arbeiten weiter. Auf der Seite 42 im Lehrbuch gibt es ein Bild. Kitoblarni 42-chi betda ochinglar va birgalikda mashq bajaramiz. Hier sehen Sie die Waren mit Preisschein. Bu rasmda biz mahsulotlarning narxlarini ko'rib turibmiz. Und jetzt ich frage und Sie antworten. Men savol beraman va sizlar javob topishingiz kerak bo'ladi. Also, was kostet eine Tafel Schokolade? Bitte, sehen Sie bitte. Eine Tafel Schokolade kostet 69 Cent. Weiter, was kostet ein Glas
Honig. Ein Glas Honig kostet 2,25 €. Was kostet ein Becher? Zum Beispiel Joghurt. Joghurt kostet 35 €. Was kostet ein Kilo Bananen? Ein Kilo Bananen kostet 1,68 €. Was kostet eine Packung Zucker? Eine Packung Zucker kostet 1,28 €. Was kostet eine Dose Coca-Cola? Eine Dose Coca-Cola kostet 40 €. Was kostet ein Liter Milch? Ein Liter Milch kostet 29 €. Was kostet eine Flasche Öl? Eine Flasche Öl kostet 2,98 €. Was kostet ein Pfund Kirschen? Ein Pfund Kirschen kostet 1,89 €. Was kostet ein Stück Brötchen? Ein Stück Brötchen kostet 19 €. Sehr gut. Und unsere Stunde kommt zu Ende. Jetzt bekommen Sie die Aufgabe für selbstständige Arbeit. Auf der Seite 115 gibt es Übung 4 und auf der Seite 118 gibt es Übung 15. Sie sollen diese Übungen schriftlich machen. Unsere Stunde ist zu Ende. Danke, liebe Kinder, für Ihre Arbeit. Alles Gute. Auf Wiedersehen.